biz ham bugun ushbu bemorimizga aynan so'lak bezlariga UZI ostida botulin toksinini amalga oshirdik. Xudo xolasa 2 haftadan keyin natijalar bilan bo'lishamiz. Ya'ni Parkinson kasalligi emas, Parkinson plus sindromi va gipersalivatsiya sindromi bilan kelgandilar. Botoksimizni bugun korreksiyasi 2 hafta oldin bularga demak o'rtacha dozirovkada qilganmiz. O'shalar ajralishib qolsaydida. Aha, yaxshi. Sizdagi diskomfort kamaydi, ancha yengillik sezdingiz-a? Yaxshi. 15-15 yezinitsa qilamiz, 30 yezinitsa urishni. Safar 50 gramlik optimal doza tanlanadi. O'sha dozada agar qoladigan bo'lsa, qo'shimcha qilinmaydi. Ya'ni og'izda quruqlik chaqirmasligi uchun. Bularda hozir korreksiya qilishimizga sabab yana ham sal kamaytirishni xohlayaptilar. Bular ощущенияsi bo'yicha 30-40% kamaygan. Shu sababli yana oxirgi dozani, demak, maksimal dozagacha chiqardik, mumkin bo'lgan. Yana ham yaxshilanadilar ahvoli, xudo xolasa.